Men hayz ko'rgan kunlarim molxonada uxlashim kerak. Men oshxonaga kira olmayman. Ibodatxonaga bora olmayman. Birovga hatto qo'l tekkiza olmayman. Bizni bu vaqtda jirkanch ko'radilar. Bir o'zim uxlayman. Oilam tepada uxlaydi. Nima uchun yaratgan bunday qilgan? Mol chiqindisidan molxonada is juda yomon. Kullu manali Himalaya tog'larida joylashgan. Sayyohlar orasida mashhur yer. Bu yerdagi ba'zi qishloqlarda ayollarni ayz ko'rgan, ya'ni benamoz bo'lgan kunlari ajratib qo'yadilar. Prita Devi turmushga chiqqanidan so'ng bu yerga kelgan. Bu odatdan u dahshatga tushgan. Avval hech o'rgana olmadim. Lekin shunday qilishim kerak. Aks holda yaratgan g'azablanadi. Mahalla hukumat bu odatni tugatmoqchi. Odamlarga ayz ko'rish ahamiyati haqida ma'lumot berilmoqda. Bu yo'lda teatr sahnalari va raqslar qo'yilmoqda. Ammo ba'zilar o'zgarishlarni istamaydilar. Bu bizning odatimiz. Yaratganni g'azablantirishni istamaymiz. O'zgarishlar tezda yuz bermaydi. Hozir bizning barnomamiz natijasida hech bo'lmasa bu haqida o'ylay boshlaydilar. Ammo o'zgarishlar nishonasi allaqachon ko'zga chalinmoqda. Agar mening qizim bo'lsa, uni tashqarida uxlatmayman. Kelinimni ham tashqarida uxlatmayman. Axir u ham birovning qizi-ku.